Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi navbatdagi onlayn darsimizni sizlarga e'tiborlaringizga havola etaman. Bugungi onlayn darsimiz boshqa ma'ruza darslaridan farq qiladigan tomoni ishlab chiqarish uchun zarurligi, dolzarbligi va o'zini qiziqarli ma'lumotlari bilan boshqa ma'ruzalardan tubdan farq qiladi. Va bugungi ma'ruzamizni ipakchilik va tutchilik yo'nalishining 2-bosqich guruh talabalari uchun bugungi ders jarayoni tayyorlangan va bugungi ma'ruza darsini mutaxassisga kirish fanidan amalga oshiraman. Va ma'ruza darsini ipakchilik va tutchilik kafedrasi dotsenti Bekamov Choshami Ismoilovich olib boradi. Bugungi ma'ruza darsimiz quyidagi reja asosida amalga oshiriladi va mavzumiz oziqa beruvchi tutzorlar tashkil qilish va parvarishlash agrotexnikasi. Va bugungi mavzu bo'yicha ma'ruzamizni quyidagi reja asosida amalga oshiramiz. Va har bitta rejaga taalluqli bo'lgan ma'lumotlarni hurmatli talabalar onlayn tarzda bugungi mavzuni ko'rish jarayonida e'tibor bilan kerakli manbalarni va keltirilgan statistik ma'lumotlarni siz ko'rish orqali va daftaringizga tushirishingizni iltimos qilib qolaman. Birinchi bugungi mavzumuzning birinchi rejasi oziqa beruvchi tuzorlar tashkil qilishning ahamiyati, oziqa beruvchi tuzorlarning turlari va ularni parvarishlash agrotexnikasi to'g'risida. Ikkinchi rejamiz buta, balantanali va intensiv tuzorlarni tashkil etish va bargidan foydalanish usullari. Keyingi navbatdagi rejamiz esa oziqa beruvchi tuzorlarning agrobiologik va xo'jalik. Bugungi ma'ruzamizda ana shu quyidagi reja asosida keltiriladigan manbalarni bevosita bugungi darsda quyidagi ma'lumot bilan boshlayman. Ishlab chiqarishgan holatda biz oziqa beruvchi tuzorlarni amalga oshirishni tavsiya etamiz. Oziqa beruvchi tuzorlarni yer maydonlarining joylashishi, relifi, tekisligi va sho'rlanish darajasi va unumdorligiga qarab ularning 3 turga bo'linishi ham bugungi kunda juda katta ahamiyatga ega bo'lgan. Yuqorida aytgan turlardan esa maxsus tuzorlar, ya'ni bugungi kunda eng ko'p barg hosilini beradigan va ipak qurtining asosiy oziqasi hisoblangan tut barglarini yetishtirish maxsus tuzorlarda amalga oshiriladi. Va 3-chi turimizga esa ixota sifatida foydalanadigan tut daraxtlari. Bular dehqonchilikda va shu bilan birgalikda ekin maydonlarining atrofi va tuproq ko'chish xavfi bo'lgan joylarda yerning melioratif holatini saqlashda va shu bilan birgalikda sho'rlanish darajasini oldini olishda mana shu ixota daraxtzorlardan foydalanish katta ahamiyatga ega ekanligini ham aytishimiz kerak bo'ladi. Mana shu yuqorida qayd etilgan 3 turga mansub bo'lgan tutzorlarning biz har bittasiga alohida to'xtalaman va ularning xo'jalik qiymatiga ega bo'lgan xususiyatlari va biologik xarakteristikasi to'g'risida kerakli ma'lumotlarni e'tiborlaringizga havola etaman. Ushbu slaydda qatorlab ekiladigan tut daraxtlari qanday joylarda tashkil etiladi va ulardan qanday tartibda biz foydalanamiz. Mana siz e'tiboringizga qarab kerakli bo'lgan onlayn darsidagi slaydlarni kuzatayotgan bo'lsangiz, bu turdagi tut daraxtlari aksariyat holatlarda yo'l yoqalari, ariq va zovur bo'ylari va almashlab ekish maydonlarining atrofida bu yuqoridagi ta'kidlab o'tilgan qatorlab ekiladigan tut daraxtlari ekish tavsiya etiladi. Bu turdagi tutzorlar, bu turdagi tut daraxtlari bugungi kunda respublikamizda maxsus oziqa beruvchi tutzorlar qatorida ko'p barg beradigan daraxtlar sifatida ham foydalanib kelinyapti va bu turishlab ekish maydonlarini ariq va zovur bo'ylaridagi yerning melioratif holatini, suvning ortiqcha sarflanmasligini va ekilgan ekin maydonidagi o'simliklarni garimsal va issiq shamoldan saqlash faoliyatiga mo'ljallangan bo'ladi. Keyingi mana shu biz tut daraxtlarini ko'rib turibsiz. Bular ekish sxemasi bugungi kunda ariqning, zovurning almashlab ekish maydonlarining joylashishiga qarab ularning sxemasi asosan 3 sxemada bugungi kunda amalga oshiriladi. Ya'ni ekish sxemasiga ko'ra ko'chatlar 4x4 sxemada, 6x6 sxemada va 8x8 sxemalarda amalga oshiriladi. Janubiy mintaqalarda ko'pchilik holatlarda yorug'likning tushishi, issiqlik darajasini bilishingiz kerak bo'ladi. Ana endi sizga yuqoridagi biz qatorlab ekiladigan tut daraxtlarining turlari haqidagi manbani qisqacha izoh keltirildi va undan keyingi tur haqidagi ma'lumotni men e'tiborlaringizga havola etaman. Bularga bugungi kunda maxsus tutzorlar kiradi. Bugungi kunda ipakchilik sohasi rivojlangan xorijiy mamlakatlarda
mahsus tuzlardan foydalanış, ularni tashkil qilish holatlari bugungi kunda respublikamizda amalga oshirilgan ishlar bilan mutanosib holatda juda ham ko'p o'xshashliklari va bugungi kunda bizning respublikamizda ham mahsus tuzlardan foydalanish holati bo'lish va intensiv tuzlar faoliyatini yo'lga qo'yish maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan 2018 yilning 16 avgustida 36-16 sonli qarorining chiqishi va shu bilan birgalikda 2018 yilning 20 avgustida 39-10 sonli qarorining chiqishi va 2019 yilning 17 yanvarida 45-67 sonli qarorini qabul qilinishida mana shu ipakchilik sohasida eng katta muammo bo'lib kelayotgan oziqa bazasini mustahkamlash, oziqa bazasini ko'paytirish va undan foydalanish agrotexnologiyasini yo'lga qo'yish maqsadida mana shu qarorda bir qator muhim vazifalar belgilanganligi bugungi mavzumizga taalluqli ekanligini sizlar tushunib olishlaringiz zarur hisoblanadi. Shunga ko'ra mahsus tuzlar yuqoridagi qarorlarda ham juda ham ko'p imtiyozli va imkoniyatli faoliyat ko'rsatadigan mana shu tuzlarni tashkil qilishda oilaviy qudrat faoliyatini yo'lga qo'yish, mahsus tutchilik xo'jaliklarini tashkil qilish va navdor ko'chat yetishtirishda tutchilik xo'jaliklari faoliyatiga katta imtiyozlar va kreditlarning berilishi ham mana shu bugungi mavzumuzning muhimligini, dolzarbligini ochib beradi. Shunga ko'ra maxsus tuzdorlar butun xorijiy mamlakatlarda va respublikamizda o'rganilgan va maxsus alohida oziqa beruvchi tuzdorlar mana shu 3 ko'rinishdagi mahsus tuzlarning tashkil etilish holati bugungi kunda ishlab chiqarishda yo'lga qo'yilgan. Bular bal ekanligi uchun mana shu 3 turdagi tuzlarni tashkil qilish holati bugungi kunda quyidagi tartibda yo'lga qo'yilgan. Shundan bugun xorijiy mamlakatlarning tajribasi, ilg'or ipakchiligi rivojlangan davlatlarning tajribasidan shu narsa ma'lumki, bugungi kunda eng yuqori hosil beradigan va yuqori darajada ekanligi bugungi ma'lumotimizda sizlarga qayd etiladi. Shunga ko'ra mana shu ko'chatlarni ekish sxemasi, yer maydonlarini tanlash faoliyati va tuzlar uchun eng muhim bo'lgan faoliyatda ko'pchilik holatlarda baland tanali tuzlar O'rta Osiyo mintaqalarida va subtropik mintaqalarda juda ham ko'p holatlarda tashkil etilishi ana shu dehqonchilikda va agronomiya faoliyatida oziqa beruvchi tuzlar bilan birgalikda sizot suvlarini ko'tarilishini oldini olish, sho'rlanish faoliyatini oldini olish maqsadida ham baland tanali tuzlar juda ham ko'p holatlarda ekilishi tavsiya etiladi. Lekin bu turdagi tuzlarni biz bugungi kunda tashkil etilish holati 3 sxemada ishlab chiqarishda yo'lga qo'yilgan. Bular 4x4, 4x3, 3x3 metr sxemalarda mana shu ko'chatlarni tanlangan yer maydonlariga ekish orqali baland tanali tuzlarni tashkil qilish holati yo'lga qo'yilgan. Nazariy manbalarda va ilmiy tadqiqot ishlarining mahsulida yuqorida qayd etilgan sxemalardan bevosita biz alohida urg'u berib kerakli bo'lgan sxemalarni tavsiya etish holatiga to'xtaladigan bo'lsak, 4x4, 4x3 sxemalar janubiy hududlar va o'rta xilmli hududlarga ma'qul sxemalar hisoblanadi. 3x3 sxemalar esa ko'proq shimoliy hududlarga mos keladigan va mana shu sxemalarda ekish faoliyatida baland tanali tuzoqlarning bargidan foydalanish yaxshi samara, kasalliklarga chidamliligi, sovuq shamollarga chidamligi, tashqi muhit omillariga bevosita bardoshligi va eng asosiy afzalliklaridan yana bittasi 50-70 yilgacha biz parvarishlash agrotexnikasiga to'liq rioya qilsak foydalanish holatini amalga oshiramiz. Shu bilan birgalikda kamchiliklari 1 gektar maydondan yoki belgilangan maydondan yetarli darajadagi barq hosil berish holati pasivligi va bularda esa ana shu parvarishlash jarayonida barqdan foydalanish holatida boshqa tuzdorlarga nisbatan o'zining kamchiliklari borligi bilan ham xarakterlanadi. Shunga ko'ra bugun biz baland tanali tuzdorlardan foydalanish holati yildan yilga pasayib ketyapti. Chunki buta tuzdorlar va intensiv tuzdorlarning barq hosildorligi bilan birgalikda ularning yetishtirilayotgan faoliyatdagi bargining oziqa bobligi baland tanali tuzdorlar. Mana baland tanali tuzdorlarni tashkil qilishda dastlabki ko'chatlarni ekish sxemalarini joylashishi. Bu yerda biz tanlangan yerni haydalishi, tayyorlanishi va ekishgacha bo'lgan barcha agrotexnik tadbirlar bo'lgandan keyin
baland tanali tuzzorlar uchun biz ko'chat zorda yetishtirilgan ko'chatlarni ko'pik holatidagi chuqurchalarning joylashish holatidan keyin qancha ko'chat ketishi belgilab olinadi va shundan keyin esa joylashtiriladi va ko'chatlar joylashtirish jarayonida bevosita mana shu sug'orish jarayoniga qadar kerakli bo'lgan pushtalarning olinishi amalga oshib, sug'orish faoliyati o'sha vegetatsiya davri mobaynida 6-7 marotaba, ba'zi bir qumoq tuproqli mintaqalar uchun esa 8-10 marta suv berilishi tavsiya etiladi. Mana bundan keyingi mana shu slaydimizga e'tibor bersangiz, yuqorida ekilgan ko'chatlarni agrotexnika faoliyati asosida parvarishlash holatida biz yaxshi belgilangan tartib asosida qo'shimcha oziqlantirish faoliyati bilan birgalikda ularga yetarli darajada shakl berish faoliyatini to'g'ri amalga oshirsak, mana ko'rib turibsizki, hosil beradigan va kallak holatida hosil shoxlaridagi novdalarda barkning yetilish faoliyati baland tanali tuzorlardagi mana shu siz ko'rib turgan slaydda namoyish etilyapti. Mana shu 30 santimetrdan yuqori bo'lgan faoliyatda kesgandan keyin asosiy hosil beradigan kallaklarni yoki bevosita hosil beradigan shoxshapalarning hosil bo'lish faoliyatidan keyin bu ko'rinishdagi tutzorlar mana shu ekilgan ko'chatlarning parvarishlanishi bilan birgalikda qaysi yo'l bilan ko'paytirilgan holatiga ham bog'liq bo'ladi. Agarda biz tanlagan, biz ekkan ko'chatlar urug'dan o'stirilgan bo'lsa, 7-8 yil hosilga kiradi. Aksincha vegetativ yo'l bilan yetishtirilgan ko'chatlardan biz baland tanali tuzorlar uchun foydalansak, bu holatda esa bular 3-4 yili bar hosilni biz foydalanish holatini boshlashimiz mumkin. Shunga ko'ra baland tanali tuzorlarni biz ekish sxemasi bo'yicha biz foydalanish holatiga e'tibor berdik. Yuqoridagi sxemaga men yana qaytaman, chunki bu sxemada 1 gektarga ana shu bevosita biz sxema holatida joylashtirilgan ko'chatlar sonini ham belgilab berib qo'yamiz. 4x4 sxemada 625 tona ko'chat ketishi, 4x3 sxemada 833 tona tartibda joylashtirilgan va ko'chatlar ekilgan holatda hosilga kirgan baland tanali tuzorlarning hosili hisoblanganda gektariga o'rtacha 12 tonnadan 14-16 tonnagacha barq hosil berish holati kuzatilgan. Bu esa bugungi kunda biz gektar maydoniga hisoblaganimizda juda ham past hosildorlik ekanligini mutaxassislar tomonidan bugungi kunda ishlab chiqarishdagi asosiy muammolarga yetarli darajadagi ehtiyoj emasligi, bugun pashchilik rivojlangan xorijiy mamlakatlarda, jumladan respublikamizda juda ham katta ahamiyatga egaligi, o'zining hosildorligi, ishlov berish jarayonidagi afzalliklari va bargidan foydalanish tartibi juda ham samarali ekanligi ham boshqa tutzor turlaridan farq qiladigan xususiyatlari borligini ta'kidlab o'taman. Shunga ko'ra buta tutzorlar xillari o'z navbatida ekish jarayonidan tashqari yer maydonining joylashishi va yer maydonidagi egatlar olinish holati va ko'chatlarni joylashtirish holatiga qarab ikkita ko'rinishda bevosita tavsiya etiladi va ularni tashkil qilish bugungi kunda tor qatorli va keng qatorli holatda bugun biz tashkil qilishimiz mumkin bo'ladi. Tor qatorli holatdagi jarayonda yerning unumdorlik holati yuqori bo'lsa, sug'orish faoliyatida nuqson bo'lmasa va relyefi tekis va shu bilan birgalikda o'sish faoliyatida vegetatsiya davri yuqori va uzoq bo'ladigan hududlarga biz tavsiya etamiz. Keng qatorli holatdagi jarayonlar esa bu ko'proq janubiy mintaqalarga xos bo'lgan bu tavsiya etiladigan buta tuzorlarni turlari hisoblanadi. Tor qatorli holatdagilar o'rta qilimli hududlar va shimoliy hududlarga xos bo'lgan mana shu buta tuzorni tashkil qilish turlariga kiradi. Shunga ko'ra bugungi kunda tor qatorli holatlar 1:0.5, 3:0.5 va 2:0.5 sxemalarda tavsiya etilgan. Shularning ichida esa bugun ishlab chiqarishda eng ko'p foydalanilayotgan sxema 3:0.5 sxemasi samarali ekanligi ishlab chiqarishda o'zining natijasini berganligini ham izohlab o'taman. Keng qatorli holatdagi ekish sxemalari 4:0.5, 6:0.5 sxemalar va shu bilan birga 9:0.5 sxemalar. Bularning ichida bugungi kunda ishlab chiqarishda juda ham katta natijaga ega bo'lgan va o'zining ishlab chiqarishdagi yuqori bahosiga, iqtisodiy samaradorligiga ega bo'lgan sxemalardan bittasi 6:0.5 sxemani bugun biz ishlab chiqarishda keng miqyosda foydalanib kelyapmiz. Mana shu yuqoridagi buta tuzorni tashkil qilish sxemalaridan ko'rib turibsizki, ularning ekish sxemalariga qarab ko'chatlar ketish soni gektar hisobiga hisoblab chiqilgan va mana shu ko'chatlarni joylashtirish
ko'chatlarni ekish esa mana shu hisob kitob dona hisobida ko'chatlardan foydalanish orqali biz butotuzorlarni tashkil qilishni amalga oshiramiz. Mana endi bu yerda mana shu butotuzorlarni tashkil qilish holatida intensiv ko'rinishda ko'chatlarni joylashtirganda bu 1:0:5 ga 3 sxemadagi siz butotuzorni ko'chatlarini ekilish holati va parvarishlanayotgan ko'rinishdagi ta'sirini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana shunda endi biz yuqoridagi mana shu eng asosiy jarayonlardan bittasi butotuzorlarning afzallik tomoni quyidagi tavsiyalarni va quyidagi xususiyatlari haqida to'xtaladigan bo'lsak, butotuzorlarni biz aksariyat holatlarda faqat ko'chatlardan emas, balki ona tuzzordagi 2 yillik 1 yillik novdalar va ko'chatzordagi 2 yillik ko'chatlarning navdor qalamchalaridan foydalanib ham biz to'g'ridan to'g'ri butotuzor tashkil qilishimiz mumkin. Bu ko'rinishdagi butotuzor tashkil qilishda vegetativ yo'l bilan qalamchalarni ekish usuliga qarab tashkil qilish 1930 yillardan keyin ipakchilik rivojlangan Yaponiya, Janubiy Koreya, Vietnam davlatlarining tajribasi orqali O'rta Osiyoga, jumladan respublikamiz hududiga olib kelingan. Mana shu yillardan buyon butotuzorlarni tashkil qilish holatlaridagi turli sxemalar bugungi ishlab chiqarish sharoitiga o'zgarayotgan bo'lsa-da, uning ijobiy xususiyatlaridan bittasi tezda paxta hosiliga kirishi va qator oralariga ishlov berish holati mexanizatsiyalashgan holatda amalga oshirish mumkinligi va shu bilan birgalikda qo'shimcha oziqlantirish, sug'orish va agrotexnik tadbirlarni biz to'g'ridan to'g'ri mexanizatsiyalashgan holatda biz amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lamiz va shu bilan birga bularni bargini kesish, bargidan foydalanish va bargini kesish jarayonidan keyin parvarishlash jarayonlari boshqa tuzorlardan qulaylik tomonlaridan ajralib turadi. Lekin shu bilan birgalikda quyidagi kamchiliklarni ham bilishingiz, o'sayotgan yosh novda holatdagi bir-biriga yaqin bo'lgan tutlarning barchasini tezda kasallanish holati. Agarda sovuq urush holati kuzatiladigan bo'lsa, barcha novdalardagi sovuq urush holatlarining bir tekis mana shu holatda sovuq urib ketish holatini kuzatilishi va shu bilan birga eng kamchilik tomoni yerdan 30 cm yuqorida kesib olish orqali foydalanish holatlarida ishlab chiqarish sharoitida juda ham ko'p kamchiliklar kuzatilayotganligi mana shu biz aytayotgan kamchiliklardan biri hisoblanadi. Chunki kesish faoliyatida yerdan 30 cm'dan yuqori qoldirish orqali kesilgan novdalardan keyingi yilgacha yosh novdalarning chiqishi, parvarishlash holati, keyingi yilda esa ana shu novdalarning yuqori qismidagi qurish holatlari paytida biz novdalardan yana qanday keyingi tartib holatida foydalanganimizda yosh novdalarni kesish, yosh novdalardan keyingi asosiy hosil beruvchi novdalarning turli xil holatda o'zining irsiy xususiyatini yo'qotish orqali asosiy novda faoliyatiga o'sish faoliyatini amalga oshirmagan orqali barhol quyidagi holatda bo'lganligi bugungi kunda olimlarimiz tomonidan, ishlab chiqarishdagi mutaxassislar tomonidan aniqlanganda quyidagi barh hosilni sizlarga aytishim mumkin. 1 gektardan o'rtacha 14-16 tonnadan 18-20 tonnagacha barh hosilni olish mumkin. Bu turdagi tuzorlar bugungi kunda respublikamizda juda ham ko'p viloyatlarida haligacha mana shu tuzorlardan foydalanish holati kuzatilyapti va bu turdagi tuzorlarning ko'pchilik holatlari eng asosiy kamchiliklardan yana bittasi 20-30 yil foydalanish mumkinligi o'rganilgan. Undan keyin bularning qarishi, o'rnini almashtirib yangi tuzor tashkil qilinish holati mana shu tuzorning kamchiliklaridan biri deb aytish mumkin bo'ladi. Keyingi tuzorlarimizdan bittasi bu turi bugungi kunda juda ham ko'p davlatlarda, jumladan respublikamizda juda katta barg hosildorligini beradigan, qisqa muddatda bargini yetishtirib undan oqilona foydalanadigan va mavsumiy holatda tutning yangi istiqbolli navlari va duragaylaridan foydalangan holda biz bularni mavsumiy holatda foydalanadigan tuzoqlar sifatida foydalanish yo'lga qo'yilgan. Xabaringiz bor, butun dunyoda ipak qurtini boqish jarayoni mavsumiy holatda 4 martadan 6 martagacha amalga oshirilyapti. Shu bilan bir qatorda respublikamizda ham o'tgan yili 2019 yilda esa biz 3 marotabaga ipak qurtini ishlab chiqarish sharoitida boqib, pilla xom ashyosini 19 ming tonnaga yetishtirish mana shu intensiv tuzorlarning ahamiyati tomonidan erishganligimizni qayd etaman. Intensiv tuzorlar bugungi kunda asosan respublikamizda 3 ta sxemada amalga oshirilmoqda.
0.90 ga 0.90 cm, 0.90 ga 0.20 cm ve 1 metrga 0.5 metr sxemadagi intensiv tuzoqlarning tashkil etilishi respublikamizda iqlim sharoiti ve coğrafik joylashuviga ko'ra hududlar kesimida quyidagi sxemalardan foydalanyapti. Surxondaryo, Qashqadaryo ve janub mintaqalariga tegishli bo'lgan hududlarda 1:0.5 sxemada bugungi kunda juda ham ko'p intensiv tuzoqlarning tashkil etilganligini sizlarning e'tiborlaringizga aytish mumkin. 0.90 ga 0.90 cm, 0.90 ga 20 cm sxemadagi tuzoqlar esa ko'proq o'rta iqlimni ve shimoliy mintaqalarda, hududlarda, mana shu sxemalarda bugungi kunda intensiv tuzoqlarning tashkil etilishi yuqorida ta'kidlab o'tilgan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 17-yanvardagi 4567 sonli qarorida belgilangan vazifalarda ham xuddi shu sxemalarda tashkil etish holatlari belgilab berilgan. Mana bu yuqorida biz aytayotgan intensiv tuzoqlarning afzallik tomonlari shundaki, bularni qisqa muddatda 2-3 yil bargidan foydalanish mumkinligi va bu turdagi tuzorlarni faqat navdor ko'chatlardan tashkil etilishi va bu turdagi tuzorlar uzoq vaqt o'zining barq hosildorligini berish bilan birgalikda otalik onalik xususiyatini yo'qotmasligi ham bugun o'rganib chiqilgan. Shuning uchun bu turdagi intensiv tuzorlarni tashkil etish uchun biz navdor ko'chatlardan 100% foydalanishimiz kerakligi va bularni biz rivoj parvarishlash jarayonida turli xil kasalliklar hosilga kirgan mavsumida novda holatdan oldin bachki novdalarini chimdib kesib olish orqali foydalansa, mavsumiy holatlarda esa o'sha novdalarni saqlab qolish evaziga biz yangi yosh novdalarni qirqib olingandan keyin o'stirib, keyingi qurt boqish mavsumlari, yozgi va kuzgi takroriy qurt boqish mavsumlarida faqat bargini yuqoridagi o'suv nuqtasini qoldirib, yosh bachki novdalarni biz chimdib olish orqali ipakurtlarını bakışkı modellengen. Şunun için hem bugün bütün dünyada harici memleketlerden Japonya, Kutay, Hindistan, Vietnam kabi devletlerde ise bana şu intensif tuzarlarını ikiş skimelerine karab, onlardan faydalanış halatı bugün günde Türk maratoba ve ondan artı maratoba ipakurtunu bakışta cüdeyem katta samara bir etkenliği ve iqtisodi samara darlığı yukarı buluş bilen bir gelikte mausumi halatta onlardan faydalanış halatı o'zining afzalliklarini ajralib turadi. Shuning uchun ham bugungi kunda biz respublikamizda takroriy qurt boqish faoliyatini yo'lga qo'yish va uni to'g'ridan-to'g'ri mavsumiy holatda ipak qurtini boqish jarayonida pilla xomashyosining miqdorini oshirish, navdor yetishtirilayotgan sifatli pillalarning hajmini oshirishda mana shu intensiv tuzorlarni foydalanish va ularni tashkil qilish holati bugungi kunda respublikamizda amalga oshirilyapti va bularni yildan yilga ko'paytirib borish, yer maydonlarini ko'paytirish bo'yicha mana shu qarorda belgilangan tartibga ko'ra har bitta tuman kesimida maxsus holatda belgilangan yer maydonlarining ajratilishi bugungi mavzumuzda keltirilayotgan asosiy maqsad va masalaning yechimiga qaratilgan desak adashmaymiz. Shunga ko'ra bugun biz mana shu yuqoridagi ana shu intensiv tuzorlar, buta tuzorlar, qo'yinki baland tanali tuzorlardan foydalanish holatida biz yuqoridagi agrotexnik holatini strategik holatda bir-biri bilan bog'langan holatda kerakli jarayonlarni biz talab darajasida amalga oshirsak, maxsus oziqa beruvchi tuzorlarni barq hosildorligini oshish bilan birgalikda barq yetishtirish jarayonida ana shu tuzorlardagi yetishtirilgan tut barglarining sifati yuqori darajada bo'lishi, oziq-oboblik xususiyati bugungi kun talabiga javob berish uchun biz mana shu tartibdagi agrotexnika qoidalariga rioya qilishligini bugungi mavzumizda ham talabalarga ham mutaxassislarga tavsiya etamiz. Bu yerda agrotexnika qoidalarining bir-biriga bog'langan holatdagi eng muhim jarayonlari amalga oshirilgan. Endi bu yerda sug'orish rejimi dan oldin biz tuproqdagi gumus miqdorini orttirishni, tuproqqa ishlov berish faoliyatini bugun biz to'g'ri amalga oshirishimiz kerak va bu yerda eng asosiy narsa ko'chatlarni ekishdan oldin yoki qalamchalarni ekishdan oldin tuproq namligini me'yorda saqlash holatini tuproqdagi harorat bilan bog'lagan holatda biz o'rganib ekish muddatini to'g'ri tanlashimiz kerak bo'ladi va vaqtini, muddatini belgilagan holatda keyin biz qalamchalarni yoki ipakurt tut daraxtini ko'chatini yoki biz ko'chat yetishtirish jarayonida urug'ni sepish holatini belgilab olamiz. Undan keyingisi esa tuproqqa ishlov berish faoliyatida
gümüş miqdorini ortirish holati bilan biz shug'ullangandan keyin tuproqda ishlab berish holatini ham to'g'ri yo'lga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va bu yerda biz tut urug'ini yoki qalamchasini yoki ko'chatini ekish jarayonidan keyin sug'orish rejimini albatta agrotexnika faoliyat asosida amalga oshirishimiz kerak. Har bir sug'orishdan keyin esa begona o'tlarga qarshi kurash holatini biz 2 usulda mexanizatsiyalashgan holatda yoki qo'l kuchi yordamida amalga oshirishni tavsiya etamiz. Bu yerda esa eng asosiy jarayonlar bir-biriga bog'langan holat. Agar biz generativ yo'l bilan ko'chat yetishtirish jarayonini amalga oshirib, maxsus tuzdorlar uchun payvandlashdan oldingi birlamchi ko'chat yetishtirishga ixtisoslashgan tutchilik xo'jaliklari bo'lsa, urug'ni ekish chuqurligi me'yorida bo'lishligini o'rgangan holatda ularning yerning unumdorligini baholagan holatda mineral o'g'itlarni berish yoki o'sha belgilangan hududda umumiy tuproq unumdorligini yana to'liq o'rgangan holatda organik o'g'itlarni berish holatlarini ham to'g'ri taqsimlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda o'sha ekish muddatlarini amal qilish holatida eng asosiy narsa mana shu agrotexnika qoidalarini biz to'g'ri yo'lga qo'ymasak, biz yuqorida aytayotgan ana shu barcha agrotexnik talablarning buzilishi oqibatida maxsus tuzorlarni tashkil qilishgacha bo'lgan jarayonlar va tashkil qilishdan keyingi agrotexnik faoliyatda biz ko'zlagan maqsadga va erishadigan yutuqqa va asosiy tut bargining oziqa bazasini mustahkamlashga erishamiz deb o'ylayman. Aksincha bu jarayonlarni biz kerakli bo'lgan holatda agrotexnik talablariga rioya qilmay, kerakli bo'lgan kamchiliklarni va yo'l qo'yilgan xatolarni biz o'z vaqtida tuzatmasak, barg hosildorligini oshirish bilan birgalikda yetkaziladigan, yetishtiriladigan tut bargining sifati o'z-o'zidan talab darajasiga yetarli bo'lmagan holatda bo'lishligi kuzatiladi. Mana sizga yuqorida bugungi mavzu bo'yicha dolzarb ma'lumotlar, oziqa beruvchi tuzoqlarning 3 turiga bo'linishi bilan muammolar qanday bartaraf etilish to'g'risida bugungi ma'ruzamiz sizlarning e'tiborlaringizga havola etildi. O'ylaymanki, bugungi onlayn darsini siz o'z vaqtida ko'rasiz va ko'rish bilan birgalikda tegishli ma'lumotlarni olib, ushbu ma'ruza darsi bo'yicha tegishli savollarni jo'natasiz. Va bu savollarni biz masofaviy ta'lim tizimini maxsus sayti modli.tadavvus orqali yana bir bor ko'rib, tegishli xulosa va ma'lumotlarni olasizligini umid qilaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.